Devam ederiz. 528. hadis عن سامرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قمتم إلى الصلاة فلا تسبقوا فقارئكم بالركوع والسجود ولكن هو يسبقكم. Samurata ibn Jundub xabar eta Allohning elchisi sallallohu alayhi vasallam aytgan: agar birarigiz namozga bosdi ekan, bunda jamoat namozi turida so'z bor. Agar birarigiz namozga bosdi ekan, o'zining namozida imomni uzdirmasin. Uzdirmasin, ruku' bilan degin, sujud bilan degin uzdirmasin. Walakin huwa yasbiqukum. Lakin kim uzdira? Imom uzdira. Kim uzdira? Imom uzdira. Shunga ko'ra bu hadisning ma'nosi, agar jamoat namozini bosdingiz ekan, jamoat namozining bor imomi, jamoat namozining bor ma'munlari, imom kim namozni olib boradi, ma'mun kim imom ortidan o'qiy. Shunga ko'ra agar dedi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi, namozga bosdingiz, imomni ruku'da ham sujudda uzdirmag'iz, lekin ul uzdira. Hozir bu sizlarni anlatib ketarmiz. Shunga ko'ra jamoat namozining qoidasi bor. Jamoat namozining qoidasi bor, ul da bo'lsa imomga iyaru. Ul da bo'lsa imomga iyaru, chunki Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam fa innama ju'ilal imamu li yu'tamma bih. Shundoqda imom anga iyaru uchun qo'yildi. Shundoqda imom anga iyaru uchun qo'yildi. Narsa u imomga iyaru, ya'ni namozni imom o'qigan shaklda o'qiymiz. Agar namozni imom shaklda o'qiymiz, bordik imom gunoh ishlamasa. Agar imom nindir gunohli amallar qilayotgan namozni albatta biz bunga iyarmaymiz, lekin boshqa narsalarda biz imomga iyaramiz. Biz imomga iyaramiz. Ham shulay imomga iyaru narsa u? Imomni harakatlarda uzdirmau. Imomni harakatlarda uzdirmau, ya'ni onun ortidan ishlav. Agarda u Allohu akbar deb aytgan, bizda Allohu akbar deb aytamiz. Agar u ruku'ga ketdi ekan, bizda ruku'ga ketamiz. Shunga ko'ra g'olimlarimiz imomga iyaruni durtga bilalar. Ya'ni imomga iyaru masalasida 4 masala chiqaralar g'olimlarimiz. Shu bir 4 masalaning birinchisi imomni uzdiruv. Ikkinchisi imom bilan bir ratdan ishlav. Uchinchisi imomga iyaru ham, to'rtinchisi muxalafa, ya'ni imomga qarshi kelgan amallar qilib. Imomga qarshi kelgan amallar qilib. Imomni uzdiruv masalasına kelganda bu harom. Imomni uzdiruv masalasına kelganda bu harom. Haminda hatto agar masalan g'olimlarimiz ayta, masalan imom Allohu akbar deb takbir aytib imom namozga kiradi. Agar biror kishi imom Allohu akbar deb aytgancha anga qaraganda, ondan oldinroq Allohu akbar deb aytgan, buning namozi durust emas. Qumi. Onun namozi durust emas. Hatto qo'y bir g'olimlarimiz aytadi, hatto imom bilan bir ratdan aytsa da onun namozi durust emas deb. Sheyx Fawzan hafizahulloh ayta, bugungi kunda g'olimlarimizning birisi, zo'r g'olimlarimizning birisi ayta, hatto kishi imomni ruku'da, sujudda uzdirsa da onun namozi durust emas deydi. Onun namozi durust emas deydi. Ko'zalna keltirasizmi? Shunga ko'ra imomni uzdiruv ulguna, hatto qo'y bir harakatlarda biz imomni uzdirsak, bizning namozimiz durust emas. Bizning namozimiz durust emas. Imomni uzdiruv, ya'ni imom nindir amallar ishlagan chaqanda ondan bir, masalan, imom bosib tura qiyamda. Ham Allohu akbar deb ruku'ga chiqib ketadi. Ruku'dan sami'allohu liman hamidah deb turib ulgurmaydi, boshqalar endi turib basalar. Turayalar. Bu imomni uzdiruv bo'la. Ham qizg'anishga qarshi bugungi kunda bunday holni ko'p ko'rga turib keladi. Bunday holni ko'p ko'rga turib keladi. Hamindi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytdi: "Ama yakhshallazi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yajghalallahu ra'sahu ra'sa himar." Alladhi imomdan birinchi, ya'ni uzdirib boshын ko'targan kishi Alloh onun boshын, ya'ni onun suratin eshakka aylantirir deb qo'rqmasmikan deydi. Bu sahih hadis kela. Ham g'olimlarimiz ayta, eshakka uzdiruv, eshak buning ma'nosi, qo'y bir g'olimlarimiz ayta, eshak bilan nindi hayvonlarni tasvirlar.
жүләр, yani akılsız. Yani Allah subhanahu bu kişinin akılını alırga mümkün. Yani dinni anlauını alırga mümkün. Şuna göre imamını uzdırga yaramay. Hem biz kızganışa karşı meşritlerde ben köp görəbiz. Birek de ulu kişiler uzdıralar, aşıgalar, aşıkmağız. İmamını uzdırmağız. Aşıgızlar terazini işlerini. Mansı birinci mesele buldu. İmamını uzduru. İkinci mesele imam bilen bir retten işlev. Yani imamdan aldan da tugul, imamdan arttan da tugul, imam bilen bir retten işlev. Alay da yaramay. Alay da yaramay. İmam bilen bir retten bir vakitte işlerge yaramay. İmam artından işlere gerek. Üçüncü mesele imamga iyeru. İmamga iyeru mansa dürüst. Mansı dürüst. Mesela imam Allahu Ekber deyip rukuğa çıkıp gitti. Biz de onun ardından Allahu Ekber deyip rukuğa çıkıp gittiyiz. İmam Allahu Ekber deyip secdeye gitti. Biz de onun ardından Allahu Ekber deyip secdeye gittiyiz. Hem şunun şekilde her bir amelimizde imam ardından iyerimiz. Bu yirkişlerge de kağıla. Xalqın qızlarga da qağıla. Meşitdə oxuyan cəmaət namazına da qağıla. Başqa yerdə oxuyan cəmaət namazına da qağıla. Cəmaət namazında 2 kişi bolsa da 100 kişi bolsa da ayırma yok. Anlaşıldı mı? Şuna görə dürüsü imam ardından iyeru. Lakin imam ardından iyeru şulay yok. Kişiler mında da nişik anlamıyorlar. Nişik iyergesin. Yani sırası anın ardından getirgemi. Biraz kütüp durgami. İmam Allahu Ekber deyip rukuğa çıkıp gittiyken şunda rukuğa çıkıp gittiyiz. Lakin bunda bir büyük mühim mesele var. İmam ardından nişik iyeremiz? Kulak bilen mi, göz bilen mi? Nişik uliysaz? Kulak bilen mi, göz bilen mi? Sen göz bilen sen? Kulak bilen sen? Kulak bilen? Nişik iyeremiz? Kulak bilen. Galimlerimiz aytdı, imam ardından göz bilen iyeremiz. İmam ardından göz bilen iyeremiz. Yani bizim imam karşıda tura. Bir de birinci, ikinci safta turan kişiler. Şuna göre imamını görəbiz iken rukuğa çıkıp gitkenin. Şu vakitte o mesela Allahu Ekber deyip aytırgan mümkün. Lakin hali o vakitte çıkıp gitmezken mümkün. Şulay mı? Şuna göre imam rukuğa bugülgenin kurgenden son gözü biz bilen. Şu vakitte biz de rukuğa gitemiz. Hatta bizim hadisler kile sahabeler aytadi, biz Peygamberimizin başın secdege koyganın ko'rganchiga kadar secdege gitmeydik dey. Sahih hadis kile. Şuna göre imam secdege gitganin, secdege tushganin ko'rgandan so'ng biz de secdege tushamiz. Biz de secdege tushamiz. Şuna göre mansa tag'in bir mesele. Lakin biz aytdik, imamni kim ko'ra? Birinchi, ikkinchi safda bo'lgan kishilar ko'ra. Kishi 5-safda o'qisa, 10-safda o'qisa, mana bu yerda zo'r masjidlarda u bit imomni ko'rmay, anga nishlarga? Kim aytadi? Nishik? Naam. Ayadris. Ya'ni bu kishi kimga orientir yasay? Oldagi turgan safqa. Oldagi safning rukuga chiqib ketganini ko'rdi ekan, oldan rukuga chiqib ketadi. Minsa aytdik, imom ortidan iyaru ham minsa durust. Ham 4-masala imomga qarshi kelgan amallar ishlav. Qo'y bir kishi imomga iyaru masalasida, ya'ni imomga qarshi kelgan masala ishlav bir qatısına qalu. Masalan, imam rukuga chiqib ketdi. Bu da kishi rukuga chiqib ketdi, yarar. Imam turib bosdi, Samialloh liman hamid. Samialloh liman hamid turib bosdi. Imam ketdi sajdaga, birinchi sajdaga ketdi. Sajdada imam duo so'radan, sajdadan turib o'tirdi. Lekin ortida o'qishi kishi bila Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdi, kishining Allohga eng yaqin vaqti qayda dedi? Secdede dedi. Şuna göre secdede ko'proq duo qilg'iz deydi. Ham bu kishi secdede duo qila. Imomni turib bossa, u secdede duo qila. Bu durustmi? Yo'q, bu durust değil. Bu imomga qarshi keladi. Chunki imom endi butun harakatda, sen hali shu hamon shu harakatda, ya'ni imom ishlamagan harakatni ishlaysan. Shunga ko'ra imom ortidan ko'p singa qolu, masala durust değil. Shunga ko'ra eng durusti, ta'mirta qol aytamiz, imom aytdikan, imom ortidan shundoq imom ishlagan amalni ishlav. İmam ishlagan amalni ishlav. Anladingizmi? Anlaşıldımı? Ayyamasini o'qidik. Turib turamiz. Ayya bitti. Allohu alam.